Assalomu alaykum onlayn reklama a'zolari. Sizlar bilan g'aybona yana bir bora uchrashib turganimdan nihoyatda xursandman. Bugungi temamiz ayollarda uchraydigan kista mioma haqida suhbatlashamiz. Jenskiy kasallik turlari. Bizning Nur Aziz sog'lomlashtirish markazimizda tabiiy giyohlari, siroplari, malhamlari yordamida ayollarda uchraydigan kista bo'ladimi, mioma bo'ladimi, joyida tomiri bilan ko'rib yo'q bo'ladi. Kista mioma o'zi qayerdan paydo bo'ladi? Hammamiz bilamiz. Ayollar juda ham yaxshi biladi bu narsani. Shamollashdan, mikrob tushib davolanib, assajeniya qolishi asoratlari bilan kelib chiqadigan kasallik. Mikroblardan orttirilib nima deydi, sekin kista yoki mioma paydo bo'ladi. Allohning qudrati ila tabiiy giyohlarimiz, malham siroplarimiz yordamida jigarda uchraydigan kista mioma tomiri bilan ko'rib yo'q bo'ladi. Qayta davolanishga, jarrohlik yo'li qo'llashga umuman hojat yo'q. Allohning qudrati ila. Endi jenskiy ayollarda uchraydigan jenskiy matki bilan ko'krak mastopatiya ham uchrab turibdi hozirgi kunda. Ayollarda ko'plab, buni hamma biladi. Keyingi paytda juda ham ko'payib bormoqda bu ko'krak mastopatiya kasallik turi ham matki bilan ko'krakning liniyasi bir bo'lganligi sababli hammamiz bilamiz. Ko'krak mastopatiya kasalliklari ham kelib chiqib turibdi. Endi buni sababini aytib o'tirmasak ham ayollarimiz o'zi biladi nimadan kelib chiqishligini. Aytib o'tirish shart emas va hattoki erkaklar ham biladi bu ko'krak mastopatiyani nima asoratlardan kelib chiqishini. Ko'krak mastopatiya bo'ladimi, jenskiy kista mioma bo'ladimi, Allohning qudrati ila tabiiy giyohlar yordamida joyida tomiri bilan ko'rib yo'q bo'ladi. Qayta davolanishga, jarrohlik yo'li qo'llashga, ximiya nur olishga umuman hojat yo'q. Matkini olib tashlash ham umuman hojat yo'q. Matki top-toza bo'lsa, kista mioma bo'lmasa, qayta operatsiya qilib qon ketish to'xtamaganligi sababli matki olib tashaladi. Ko'p ayollarimizda olib tashalgan biladilar. Hamma ayollarimiz hozirgi kunda erkaklar ham aktivniy bunday kasallik turlariga, ular ham biladi. Chunki oldimizga keladi, shu aytib gapirganimdan bilamiz. Erkaklar ham biladi. Bilmagan narsasi qolmadi ayollar temasida. Erkaklarni ham. Shuning uchun ko'krak mastopatiya bo'ladimi, jenskiy tarafda matkida kista mioma bo'ladimi, tabiiy giyohlarimiz yordamida joyida tomiri bilan ko'rib yo'q bo'ladi. Qayta davolanishga, jarrohlik yo'li qo'llashga, matkini olib tashlagandan keyin ham mioma paydo bo'lib, ichki organdan metastaz bergan, qon to'xtamay turgan holatdagi bemorlar bizga ko'plab uchraydi. Shu sababdan 30 yillik ish faoliyatimdan kelib chiqqan holatda aytib turibman. Bemalol kelib lecheni olib sog'ayishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, layklaringizni bosaveringlar. Hech qanday jarrohlik yo'liga nima yo'q, hojat yo'q. Allohning qudrati ila 30 yillik ish faoliyatimizdan kelib chiqqan holatda aytamiz. Layklaringizni bosaveringlar, kelgusi efirlargacha deb qolaman. Bemorlarimizga Allohim shifosini bersin, sog'lom insonlar hech ham bemor bo'lmasin deb qolaman.